ularni foizdagi ulushini ikki xil usulda topishni ko'rib chiqamiz. Biror-bir do'konda 250 ming so'mga mahsulot narxi berilgan, bu mahsulot 7% chegirmada. Shu chegirmadagi narxni topishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun 250 ming so'mni 100 ga bo'lib olamiz. 100 ga bo'lganimizda 2,5 ming so'm kelib chiqadi. Keyin esa 2,5 ming so'mni 7 ga ko'paytiramiz. 17,5 ming so'm. İkinci usul. 250 ming so'm berilgan. 100%. 7%ni topishimiz kerak bo'ladi. X teng bo'ladi 250 so'm ko'paytirilgan 7 bo'lingan 100. 17,5 ming so'm. Sizchi qaysi usuldan foydalanasiz?